Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 2-dekabr haftaning shanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Begzodjon Darginali bilan bugun ko'rishishga muyassar bo'ldik. Begzodjon, bormisiz? Yaxshimi aka? Omad siz ham yo'qib ketdingiz, ishonavering. Shaydamiz. Ukamiz endi bir paydo bo'ldi, mana sizlarga bir surpriz qilayin deyapti-da. Hech kim g'unajin chiqargan yo'q edi. Mana shunaqa shivet g'unajinchalar oma olib kelganda ham bir vagon olib kelish shekilli. Ha, shunaqa ozroq aka. Sal kamroqmi? Yarim vagon desak ham bo'laveradi. Jami necha bosh? 25 ta aka. Bu yerda 25 ta. Yana bor? 15 ta. Bu yerda 15 ta bor yana. Hozir jami 25 bosh, 2 partiya chiqarilish bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ring, layklar bosib turing. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ying. Jon aka, bugun obunachilarimizga bir sensatsiya qilib beraman aka, buzur. O'zingiz topurishmasman, lekin buzurishdan arzon qilib beraman aka. Qo'ydi narxida? Ha, qo'ydi narxida qilib beraman aka. Jon eso. Oma, sigir qilaman deganlarga shunday tavsiya qo'yaveramiz. Oq yelin. Buni ozgina boqib, sigir qilib olsangiz boru. Xudo xolasa 15 yil bor, 15 yil mana shu Begzodjonni soqqanda, ha? Sigirni soqqanda Begzodjonni duo qilib yurasiz. Tanlayman desangiz bor, ko'zni qamashtiradiganlarning. Endi ko'p maqtasak narxni oshirib yubormaysizmi? Yo'q aka, bemalol aka. Sizga ishonganimiz uchun biz maqtoramiz, chunki siz yo'lida qilib narx aytasiz. Endi bunday qilamiz, yigitlar, bunday o'tkazaylik. Tanlab olishga bir maza qiling, bitta-bitta o'tkazinglarchi. Ha, jonivorlar qarang. Ular necha oydan necha oygacha Begzodjon? Bular 6 oylar shunaqa. Jonivorlar. 6 oy, 7 oylik. Bitta-bitta. Shu screenshot qilib olgani bir joy kichkina, endi kichkina joydan ham unumli foydalansak bo'ladi. Ho. Ha, jonivorlar. Uylarni bir ikkitasini shunday o'lchab qo'yaylik. Bo'ldi, qarang. Yigitlar, sizlar aylantirib turinglar kamerani, bundaqasida sekindek ko'rinib tursa ham, lekin juda chiroyli g'unajinlar kelibdi. Bu yilda qarang, jonivorlar buqagadan beri deganda kelibdi. Aka, 1 metr ekanda? Yo'q, 1 metr emas, 97 ga olamiz. Bo'l, 97. 97. Onasini o'lchang qani. Shuning o'lchaga kamasi bir tela ko'tar, chiroyli. Oq tumshuq, oq quloq. Haqiqiy originalidan aka mana. Bu ham 96. 96. Manosi kattaroq ekanda. 1 metr oshiqroq bo'lsa kerak aka buni. Mana shu eng kattasi shu shekilli. Ha? Bundan kattalari bor. Bundan kattasi ham bormi? 15 boshladingizmi bu yerda? 15 ta aka. Xo'p. Biri 6 aka. Biri 3 ga olamiz-da. Endi sizlarni baribir plus minusga qo'llaring tepaga, pastga ko'tariladi, shuni hisobini olamiz. Aka, nima qilamiz? 95 plusga olishaveradi hammani. Yaxshi. Hammani bir joyga olaman desa 95 plusga olishaveradi. Endi buni dastlabkasi qanday bo'layapti? Aka, dastlabkasi shu Samarqandga chaqib beramiz aka. Bitta osi ham. Bitta osi vodiy bo'ylab, to'rttadan ko'p bo'lsa Toshkent Samarqandga chaqib. Pullarini aytingchi endi kelishtirib. Optim aytayman aka. Mayli, optim aytsangiz, endi optimga qani bir aytingchi, keyin yog'ini sekin. Aka, optimga 46 dan beramiz. 4 million 600 million. 600 dan. Yakkalabchi, yakkalab. Aka, yakkalashga endi buni uchun 4 ta terib olaman deysa, mana 54 dan qilib beramiz, aka. 5 million 400 dan. Ha, 5 million 400 million. Eng chiroylilarini o'zlari terib olsa. Ha, o'zlari kim shuni terib olishadi, 5 million 400 million. 5 million 400. Ichida, aka. Aha. Siz chiqarib bersangiz, eng kichkinalarni. Eng kichkinalar, o'zim chiqarib bersam 43 ta chiqarib beraman. 43. Ha. 43, 4 million 300. Optimga qancha dedingiz? 46 aka. 46. Ko'p tafovut qilmaydi ekan-a, lekin. Yo'q, unchalik tafovut qilmaydi. Lekin endi buni ichida bitta olsak, kichkinasi ham bari bir xil o'zi. Bu qarang. Bu yilda qarang. Lekin sigir qilaman deganlarga juda zo'r ekan. Firmasi bor odamlar bo'lsa 15 dan bitta so'raylik. Optimga bitta tushib bering. Optim olgan odam bir maza qilsin. Optimga aka 4,5 dan qilib beraman aka. 4 million 500 dan. Ha, 4 million 500 ming dan berishaveradi. Dastlabki hamma o'g'ringiz beraman aka. 4 million 500 dan. Hozir endi kattalari mana. Mana ular haqiqatdan katta ekan.
katta ekan. 4 milyon 500 dan bir joyga bera olasiz? Ha, bir joyga. Dastlabkani sal cho'zamizmi Samarqanddan uzoqroq joylarga? Hammasini olib O'zbekiston bo'ylab beramiz. Hammasini olsa? Hammasini O'zbekiston bo'ylab beramiz. Zo'r. Yana bir aylantiringlarchi. Mana shu 400 dan bitta maydon. Bizga yo'q, mana shu. Katta. Chempionlaridan olib kelsiz. Zo'r. Zo'rlar, yaxshilar. Ha? Oma sigirga yotib qolar ekanda. Ha, dox xolasan. En çok adam dua kıladı. Rahmetken uzda oldu dişe bunu şimdi yani bunu ak yelen, kara yelen dedi. Bunlarda brenda kara yelen yok. Katta olsa hem az ak yelen bulardı. Sigir kısayız mezak kılasız. Çünkü ak yelen sigirle bilersiz. Sağışke zor bulardı. Çünkü bunlarda kasa bakalar aleyhi bakıp. Bundakige doğrusu. Tavsiye kımıyımız bana. Beni her tükelleri bilen tuttuk. Koy tükene hala hala. Allah duyur gönlü. Ne bulamak var? Kiptin ya? Gel, gel, gel. Çempiyonlardan kiptin. Bunda kikineler yan var değil mi? Ha, var. Bulay karayın. Şamallah keserlikler yok mu? Yok. Daha olası sağlam ha? Ha, sağlam. Zor. Şimdi yüz gözler yemeği tuttu. Brent Ali. Şamolla gallar yok bana hemen eğlendirip kursattık. Ma boda çıkıp olsa bir katta. Ha snowboard. Dağılası. Snowboard. Snowboard. Yaltırmaydı da kalırsa. Zor. Menge yoktu. Şimdi beraber bir etken izle hayrını kılıp ha. Biremiz ha. Hayrını doyum gidi çöp çöp ha. Çır öyle kılıp. Oldu. Hemen alamandı tülpon kılırsın. Geliştir biremiz ha. Zor. Bekleyin bunun için 3'te 4'te tiri alamandı ise ama benim doğrusu. Yo'zi juda chiroylilari. Bir 6 ta, 8 ta chiroylisi bor ekan da. Shular 5 millionning ustida ekan. Ha, ko'zda qamashli. Meni qarang. Eng tepasi o'tib ketmaydigan cho'qqingiz qancha? Uchun 4 ta tera olaman desa, oxiri 53 dan qilib beraman, ya. Undan tepaga chiqib ketmaysiz? Yo'q. 50 ga qilib qo'y shuni. 53 dan berishim. 53 ta aloqada 53 bilasiz 53 nimaga taalluqliligi? Ha bo'ldi. 52. 5 million 200 dan eng zo'ri eng oldi. 5 million 200 dan tepaga chiqib ketsa to'g'ri kelmaydi, shuning uchun tepasini to'xtatib qo'yamiz. Shunday. Bo'ldi. Keyingi partiyasini olib chiqaylik bo'lmasa. Ikkinchi partiyasi mana 3 6 8 ta. Ha? Nargisi 19 nechta edi? 15 ta. Ha, 15 taga 8 ta. Küçükken doyuları da ne? Ne çöylü var ulan? Bak ya bir şöyle, tör öyle olsun. Ot diye atıp bir malala. Hattıracağım. Silos. Hemen silos diye mi yaptın mı? Bir tane, iki tane karası var eken, bir de çavukarı var eken. Kogana ana, hemen Şüvetçelerden eken. Pulları ne çıldın? Eken pulları bula. 80, bir şey alırsa 3,5 milyondan bu. 3,5'den? Ha. Katta kişi nasılsın? Ben teri olamam. Dizse ing belant 30 etkileyecek. Hı hı. İng pesçi. İng pesi. 30 ki belant ne? 30. İng pesi 30 ki ing belant 30. Optum açıyor mu? 34'den optum ya. 34'den optum ya. Şimdi ortası bula, merkez bula. 3 milyon 400'den. Telle bağlaşıkla neye karayın? Katta farklı edilen uzakçalar yok. 3 milyon 700 bası sal çün. 3 milyon 700 bin ya yaxşı özel. Yok yaxşı yaxşı. Şimdi sal bitti bitti olgan adamım sal mazaksın. Çıraylı da kalı sen. Bitti bitti olgan adamım. Kaç adam? 100 bulup çün. Bu da 36 tane veren zeki. 3 milyon 600 den. Ana. Lekin narxlar yaxşı. En asası uzakçılar karayın. Sağlam. Eke koydu narxı da buluyor. Ha? Lekin chiqib qo'yam, 4 million. Lekin mol bo'ladi. Ha, buni aka. Lekin mol bo'ladi. Kasallari yo'q-a ichida. Yo'q, aka, bax qolsa, nima zo'r. Yoltiradigan yo'q ichida, aka. O'zlaring boqyapsizlar. O'zimiz boqyapmiz shaydan. Nechta boqyapsizlar? O'zimiz ham bir 15 tacha boqyapmiz. Mana shunday qunajillardan, ha? Bundan kattaroq, aka. Ha, o'zlaringa olib kelib, katta qilib bo'l. Mana shundaqasidan boqsalar qancha tayyor bo'ladi? 7 ay, 8 ay tayyor olur. Bundan kattaroq odam kelamiz, değil mi? Ko'rsatsak bo'ladi shular. Ne ya ki? Bo'ldi, shularni ham bir ko'rsatay. Ko'pchilik qunajim boqib foyda qilsa bo'ladimi deganlarga shu yerda shunday ko'rsatib o'tib ketamiz uni ham.
3 400 000 bir joyga ketdi xudo xolosa. Telefon nomerini aytib qo'ying. Telefon nomeri 90. Aha. 596 95 94. Yana bitta nomer aytib qo'ying. 91li. Aha. 762 97 98. Aytilgan raqamlarda Telegram, WhatsApp bor. Bor, hammasi bor aka. Mana Begzodjon ukamiz ham o'zlari ham mol boqadi ana. Shunaqa shvetlardan. Buni zo'r taraf, aka zo'rda biz yetilib qoladi. Uch oyda tayyor bo'ladi. Sal kattasini olib boqsa 3 oyda tayyor. Shunda ha. Hozir endi mana bu yoqlarda. Hammasi ham bor aka. Maqtaganga yarasha o'zim ham boqaman deng. Ha, o'zim ham boqaman. Shunchalik aybga men. Shuning uchun tavsiya qilaman deng. Tavsiya qilyapti. Hozir nima beryapsiz endi mashinalarga? Necha mana rejimda? Kunjara. Taxta kunjara. Hop, silos beramiz aka. Silos. Men bor. İşte hayam zo'r ekan-da bularda. Bu munosi nima buni? Makka yorma aka. Makka yorma, aralashtirib beriladi. Bularni endi orqasidan o'tib ko'rsatish iloji bormi u? Ha? Buni mollar orqasidan o'tib ko'rsatish iloji bormi? Ya faqat oldidan o'tib. Mana bu yerda yo'l bor. Bormi? Mana akalar 3 oyda tayyor bo'lyaptimi shular? 3 oyda tayyor bo'lyapti aka. Zo'r. Qancha go'sht qilyapti? Qaral aka. 250 kilo, 220 kilo shunaqa. Endi qarang. Buni jaydari moldan ko'ra shvet yukni ko'p bosayaptimi yo'qmi? Yoki jaydari ko'p bosayapti. Yo'q, shvetlar baribir kilaga boshqacha keladi. Bozorda yursam ham ko'proq shvetni tanlaydi-da. Chunki shvet yukni zo'r beradi. Eng asosiysi yuvoshding. Ha? Ana, qarang. Lekin agar mashinada sigir qilib olsangiz, bular sotilmaydi-mi? Yo'q, akajon, bular sotilmaydi. Ehtiyotcha sigir qilaman deganlarga bitta ikkita zaruratga. Bular boqayapti. Bular boq. Ular uchun semirtirib tayyor bo'lib qoldi-da. Hurmatli obunachilar, mana shuning bilan bugungi videolarga yakun yasaymiz. Boqsangiz, lekin mana shunaqa tez semirib, effekti zo'r. Xohlasangiz, mana shunday tana qilib boqsangiz bo'ladi, xohlasangiz uzoq yil yetalab sigir qilib olsangiz bo'laveradi. Hamma chorvoziga topganiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.